Samarqandda 9 yoshli jiyanini zo'rlagan shaxs 16 yilga ozodlikdan mahrum qilindi. Samarqandda o'zining 9 yoshli jiyanini 2 marta zo'rlagan erkak 16 yilga ozodlikdan mahrum qilindi. Bu haqda Zarnews xabar berdi. Nashr tomonidan ma'lum qilinishicha, sudlanuvchi AB spirtli ichimlik iste'mol qilib, mastlik holatida 2019-yil 1-fevral kuni soat 17:40 da 2010-yilda tug'ilgan jiyani SV'ni o'zining yashash uyiga olib borgan hamda unga pichoq bilan tahdid qilib qo'rqitgan va uni zo'rlagan. Bundan tashqari AB o'zining jinoiy harakatlarini davom ettirib, 2019-yil 7-mart kuni soat 16:15 da jiyani SV'ni yana o'z uyiga olib kelgan. Erkak jiyanini bolta bilan o'ldirishni aytib qo'rqitgan va yana uning ojizligidan foydalangan. Sudning hukmi bilan AB'ga nisbatan jinoyatlar majmui tariqasida 16 yil ozodlikdan mahrum qilish jazosi hamda jazoni o'tash joylarida surunkali alkolizm xastaligidan majburiy davolanish chorasi belgilandi. Kerak, akini nechta ishlatgansiz? 3ta ishlatdim. Soqolingizga ishlatgan 3ta, real narsa 3ta ishlatdim. 3 oyga yetdi aka. Telefoningizda rasm, eskisi rasmimiz bormi? Bor. Shuni ko'rsataylik. Keling, aka, mana rasmimizni ko'rsatamiz. 3 oy oldingi rasmlar mana. Haqiqatan bo'lmagan ekan soqol. 3 oyda mashinada o'tadiga ega bo'ldi. 2.5 oyda. 2.5 oyda ikki tomoningizni ko'rsatasiz aka. 2.5 oyda shu holatga keldilar. 4-sini olgan keldilar. Ishlatdilar. 3 oyda mashinalarga yetib keldilar aka. Moskva, Peterda dastavkamiz bor. Bir soat ichida yetkazib beramiz. Real narsa, haqiqat ko'rib turibsiz. Sankt-Peterburgda yo'qolgan o'zbekistonlik ayol va uning o'g'li volontyorlar tomonidan topildi. 3 kun avval Sankt-Peterburgning Frunze tumanida 4 oylik o'g'li bilan savdo markaziga ketayotganida yo'qolib qolgan o'zbekistonlik Sarvinoz Adizova volontyorlar tomonidan topilgandi. Sarvinoz 31 oktyabr kuni o'g'li bilan birga sog'-omon holda topilgan. Shu tarzda endigina boshlangan qidiruv ishlari yakunlandi. Volontyorlar yo'qolgan ona va bola suratlarini ko'chalarga yopishtirib chiqqan, ijtimoiy tarmoqlarga tarqatayotgan edi. Rus tilida zo'rg'a gapiradigan ayolga hech qanday zarar yetmagan. Uning shuncha kun qayerda yurgani hozircha noma'lum, deyiladi xabarda. Politsiyaga ayol va uning farzandi topilgani haqidagi rasmiy xabar hali yetkazilmagan. Sankt-Peterburg ichki ishlar organlarida ular haligacha bedarak yo'qolganlar ro'yxatida. O'zbekistonlik 32 yoshli erkak 29 oktyabr kuni rafiqasi va o'g'li yo'qolib qolgani haqida xabar bergan edi.